Salom do'stlar, sizlar bilan har doim birdek Ahmad Aliyev Qodir. Bugun yana uy sharoitidagi treningovkalarimizga yana jiddiy kirishib boshlaymiz do'stlar. Ancha bo'ldi video chiqara olmay qolganimga, ma'lum bir sabablarga ko'ra kanalga ko'proq vaqt ajrata olmay qoldim. Mana endi bugundan boshlab yanada qiziqroq, yanada foydaliroq uy sharoitida treningovkalar, uy sharoiti uchun programmalar, har bir mushak uchun alohida programmalar tuzib chiqarishda boshlaymiz do'stlar. Bugungi videomiz hech qanaqa gantellarsiz, hech qanaqa temirlarsiz bilagimizga bitta programma tayyorlab qo'yganman do'stlar. Bu programma chelizdan ishlasangiz ham bo'ladi. Bu programma aynan faqat bilak oldi va orqasi uchun, ya'ni biceps va triceps uchun bo'ladi do'stlar. Programma uncha ko'p davom etmaydi. 8 minut yoki 10 minut uzoq davom etishi mumkin. Men bu videoni bemalol oldingizga qo'yib, birgalikda bajarishingiz mumkin. Shunga qulay qilib treningovka qilib, birdan o'zim ko'rsatib bajaraman do'stlar. Ancha-muncha ter to'kishga majbur qiladi. Buning uchun nima kerak? Faqat o'sha bilak ishlash uchun sochiq yoki rimen, shu qanaqa eski triko va shunga o'xshagan nimadirdan foydalanishingiz mumkin. Hozir videoni ko'rib o'zingiz guvoh bo'lasiz. Bo'lmasa do'stlar, polga yotamiz va o'zimizga kerakli bo'lgan narsani olamiz va bilaklarimizga o't qo'yamiz. Qani bo'lmasa do'stlar, kanalga yangi bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Qani bo'lmasa, ketdik. Getting hype when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the competition. Only first place, and that's how I'm living. I'm with it till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watched me elevate. All in when I show up. Whole place about to blow up. Superior to that competition. I'm in first place, so that's how I'm living. I'm with it till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watched me elevate.
too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. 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 You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Yeah.
all about humanity.